Alisher Navoiy tavalludining 585 yilligi munosabati bilan Surxondaryo viloyati huquqni muhofaza qiluvchi organlarda xizmat olib borayotgan yosh xodimlar o'rtasida zakovat intellektual o'yini o'tkazildi. Qizg'in va murosasiz kechgan bahslar yakuniy natijalariga ko'ra 3-o'rinni Janubiy operativ qo'mondonligi boshqarmasi jamoasi, 2-o'rinni Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari jamoasi egallagan bo'lsa, 1-o'rinni viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoasi qo'lga kiritishdi. Davlatimiz tomonidan tashkil etilayotgan yosh xodimlar o'rtasidagi musobaqalarda doimiy faxrli o'rinlarni egallab kelmoqdamiz. Huquqni muhofaza qiluvchi organlar o'rtasidagi bellashuvlarda ham Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasining yosh xodimlari doimiy ravishda yuqori o'rinlarni egallab kelishmoqda. Aynan huquqni muhofaza qiluvchi organlar o'rtasida o'tkazishning sababi bu birinchidan huquqni muhofaza qiluvchi organlar o'rtasidagi hamkorlikni, ular o'rtasidagi birga ishlash, bir-birlari bilan do'stlar orttirish, davra suhbatlari o'tkazish va bundan tashqari ilmi, intellekt darajasi, IQ darajasini bilib olish imkoniyatini ham beradi. Tanlov so'ngida g'olib jamoalar O'zbekiston Yoshlar ittifoqi Surxondaryo viloyati kengashining diplom hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Albatta, bu kabi tanlovlarni muntazam ravishda o'tkazib borish kuch tuzilmalarida xizmat olib borayotgan yosh xodimlarning xizmat faoliyati davomida tez, aniq, to'g'ri fikrlash, intellektual salohiyati, dunyoqarash va ma'naviyatini yuksaltirish, kitobxonlik madaniyatini oshirish hamda ularda notiqlik xususiyatlarini yanada rivojlantirishga xizmat qiladi.